O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 13-bob 73-moddasida kasaba uyushmalari xodimlarining ijtimoiy-iqtisodiy huquqlari va manfaatlarini ifoda etadilar va himoya qiladilar. Kasaba uyushmalariga a'zo bo'lish ixtiyoridir. Men Hamroyev Farmon Hamdamovich Konstitutsiyaga rioya qilaman. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2020-yil 11-noyabrda O'zbekiston Kasaba uyushmalari Federatsiyasining 8-qurultoyiga tabrik yo'llab, 11-noyabrni Kasaba uyushmalari kuni deb e'lon qildi va barchani bu kun bilan tabrikladi. Shundan boshlab 11-noyabr Kasaba uyushmalari bayrami sifatida nishonlanmoqda. Kasaba uyushmasi nafaqat himoya, balki qo'llab-quvvatlovchi tashkilotdir. Shu umumiy o'rta ta'lim maktabida ish faoliyatini olib borayotgan Hamroyev Farmon ish faoliyatidan biz mamnunmiz. Men uchun kasaba uyushmasi tashkilot emas, balki oilamdir. Kasaba uyushmasi bu xodimlarning mehnat huquqlarini himoya qiluvchi birlashmadir. İstiqboling balanddur, kasaba uyushmalar. O'zbekiston elimda saxovatli chashmalar. İstiqboling balanddur, kasaba uyushmalar. Haqiqat uchun kurashgan aqli zukko peshvolar. Bayram mübarek, kasaba uyushmalar. Bayram mübarek, bayram mübarek. Tashabbuskor yurtboshing, to'ying muborak. Bayram mübarek.